Assalomu alaykum qizlajon, kalisa charchini yuribsizlarmi? Sog'intirib qo'ymadim degan umiddaman. Sabiy Muslimka kanaliga xush kelibsiz. Qizlar, bugun sizlarga makiyaj ko'rsatmoqchiman. Bu makiyajni nomini nima deb atashni ham bilmayman to'g'risi. Video tugagandan keyin o'ylab ko'raman. Xullas, bugungi videoyim turk serialidagi Vuslat degan kinoni ichidagi bir qiz bor. Ismini eslolmayman, lekin makiyaj yoqib qoldi. O'shanaqa qilishga harakat qilaman. Ko'rishda davom eting. Endi birinchi bo'lib skotch olamiz. Любой скотчni olib, kiprikni, mana bu kiprikni tagidan, kiprikni ustidan emas, kiprikni tagidan mana shunday qilib yopishtiriladi. Esingizda bo'lsa, mana bu liniya o'sha tenni liniyasi bo'ladi. Ko'zni qo'yib yuborgandan keyin mana bu liniyani tekshirib ko'ringlar, sizga yoqadimi? Shunaqa turishi yoki yoqmi, yoqmasa yana azgina bunda pastroq qilasiz. Bir xil qilish kerak bunda. Bo'ldi. Keyin MAC kompaniyasini primer bazasi va finishing anaqasi, ham finish qiladi, ham primer qiladi. Ya'ni nima desam bo'ladi. Makiyajdan oldin tayyorlab beradi va primer anaqasi ham o'taydi degani. Hatto juda ham zo'r masa qilaman buni hatto. Anaqa endi baza surib olganimiz, baza septik quya, lekin baribir mana bunaqangi baza bilan ishlatish kerak, surib tayyorlab olish kerak. Bu NYX Professional nimasi, bazasi, mana ko'rinishi, rangi, skin tone, ya'ni badan rangi degani. Bu baza ko'zlarni tayyorlab beradi. Anastasia Beverly Hills'ni paletkasini ishlatamiz. Mana bu bejevi rangini olamiz. Va butun qovoqni ustiga surib chiqamiz. Ana endi ko'zimiz tayyor bo'ldi makiyaj uchun. Biz hozir ko'zimizni tayyorlab oldik makiyaj uchun. Tarteist Pro paletkasini endi o'zingiz любой tendan olsangiz bo'ladi. Faqat rang shunaqa safpada qilsa bo'ldi. Shart emas. Mana bu rangidan ishlatdim. Rozovoy rangidan. Mana bu tomoniga o'zgina ishlatdim. Ja unaqa rozovoy ham emas, matovoy rang. Rozoviyga ham yaqinlashmaydi. Shunaqa grязный, och, rozoviyroq. Mana bunaqa bordoviymi, fioletoviymi, shunaqa rangni olib, fioletoviy ekan. Mana bu yerdan surasizlar. Mana shunaqa qilib surasizlar. Mana shu yeriga to'q qilib surish kerak bo'ladi. Qalinroq qilib. Shunday. Mana shunaqa qilib surish kerak bo'ladi. Endi rastushovat qiladigan kisichka bilan tarqatamiz. Faqat chiziq bo'lish kerak ikki tomondan. Bir xil qilib shunaqasiga qilinadi. E'tibor beringlar, mana bu tomoni ham unaqa rastushovat qilinmasin. Sal tekisroq bo'lib tushish kerak bo'ladi. Mana bu yeriga suramiz. Mana shu yeri maksimalni bo'lish kerak, tushundinglarmi? Mana shunday qilib suriladi. Bordoviy rang olamiz. Nu, bordoviyda ko'rinmayapti menga, lekin o'z aslida to'q pushti rang hisoblanadi. Насыщенный больше керек. Мышнақа қылып, немаге ма үнчәліге яқын алып кемей ма, қазы көрсетамын сіліге. Ана енді мана бұл Tarteist Pro-ны палеткасыны, мана бұл рангидан ішітамызы, мана бұл рангидан салгина очыва болышы керек, үшінші ма бұл рангидан олама. Va sekin-sekinlik bilan
Mamda qilib tortib kelasizlar bu yoqqa. Rostoshovich qilib. Tamam, ham xuddi shunday bo'ladi. Mana bu yerdan boshlab, sekin-sekin tortib kelasizlar. Mana bu yerini uchini endi qora rang bilan zafiksirovich qilamiz. Mana qora rang ten paletka bilan ten bilan bu yerini qora qilib chizamiz. Tushunganingizlar bo'yicha mana bu yerni perexod qora bo'lishi kerak bo'ladi. Bardovi bilan azgina mabutlarini to'g'rilayman. Bardovi rang bilan azgina mana shu yerga chiqazaman. Mana bunaqa rang bilan, mana bardovi rang bilan mat rang hisoblanadi bu ham. Sen paletkasini mana bu roza rangidan olib, mana bu yerdan ustidan yanada chiroyliroq vid berish uchun perexod sifat qilib sal tekizamiz. Yanada chiroyli bo'lishi uchun mana ko'rib turganingizdek chiroyli bo'ldi. Ozgina o'tib ketsa, to'qroq bo'yalgan kesichka bilan ozgina mana bu yerlarini to'g'rilab qo'ysangiz bo'ladi. Xullas, mana buni yechamiz endi. Sekin olib tashlaymiz. Qora anaqa tenni olib, ozgina mana bunaqa kesichka bilan ko'zni tegini bo'yab olamiz undoq qilib. Oddiy bo'lish kerak. Qoshni bo'yash uchun birinchi bo'lib qoshimizni tarab olamiz. NYX kompaniyasini mana bunaqa paletkasi qosh uchun mana bunaqa tenchalari bor ichida. Shuni mana bunaqa rangini birinchi ishlatyapman. Qoshni mana bu yerida liniyasi boshlanadi-yu mana. O'sha liniyasi bilan unda qilib chizib olib kelasizlar mana. Qoshingizni o'shanda chiroyli chiqadi qoshingiz. Va mana bu liniya, mana bu yerdagi liniya bilan mundamda qilib birlashasiz, birlashtirasizlar. O'shanda terilgan qosh chiroyli chiqadi. Ustida qanaqadir mana domik joyi bo'lsa, u joyini bo'yamaymiz. Faqat mana bunday qilib o'tamiz, to'qroq bo'yib o'tamiz bu yerlarini. Mana to'q rangini oldim va to'qroq bo'yab o'tdim. Endi konsiler bilan qoshni atrofini to'g'rilab chiqamiz. Mana konsiler bilan. Konsilerimni nomi shu hammaga ma'lum, bilasizlar, Wet n Wild kompaniyasiniki. Hali men bironta ham makiyajni qilmadim, faqat ko'zimni bo'yadim va qoshimni bo'yadim, yuzlarimni hali qilmadim. Agar xohlasangiz, birinchi bo'lib qoshingizni chizib olsangiz ham bo'ladi. Agar sizlarga qiyinroq bo'lsa, birinchi ko'zni bo'yab, keyin qoshni bo'yash, birinchi qoshni bo'yab olib, keyin ko'zni bo'yasa ham bo'ladi. Hech qanaqa bu yerda pravila yo'q. Bunaqa bo'yash bo'yicha xohlasangiz shunaqa qilib bo'yasangiz ham bo'ladi demoqchiman. Qoshni ortasini mana bunday qilib bo'yab tashlaymiz. Mana bunaqa nima bilan? Kestichka bilan, tushni kestichkasi faqat toza bo'lishi kerak. Qimmatoy bo'lamiz. Va mana bu tanani surgan kestichka bilan o'rtadan bo'lib, yana bo'lib yana bo'lamiz, faqat to'g'ri tushirish kerak, chiroyli qilib buzilib ketmasligi uchun. Mana shunaqa qilamiz. Tepasini o'zgina chiqib ketibdi.
ko'zini to'g'rilaymiz. Yana mana buni sepaman. MAC kompaniyasining primeri. Juda ham zo'r ekan. Zo'r masa. Juda ham zo'r. Hidlari juda ham yoqimli, haqiqiy va juda ham zo'r kosmetikani hidi keladi. Men ta'riflash kosmetikani hidini men juda ham yaxshi ko'raman. Kim yaxshi ko'radi, like bosinglar. Men juda ham yaxshi ko'raman kosmetikani hidini. Endi men professional concealerdan suraman. Bu professional Allegor degan kosmetika, ya'ni concealer hisoblanadi. Ko'zni tagiga qoralarini yopish uchun ko'zni qorasi ko'rinib qolsa, kasal bo'lib qolsa kimdir, o'shani yopish uchun kerak bo'ladi. Va shuni ko'k rangisi qizarib qolgan joylarni yaxshi yopib beradi. Kimnidir yuzida qizarishlari bo'lsa ham, uni yaxshi pokrovat qilib beradi. Juda ham yaxshi yopadi demoqchiman. Men hol sponji bilan surmoqchiman. Hol bu sponjikim hozircha. Nimaga o'xshab qoldim? Multiyashki qahramonlar bo'ladi, yuzi qip-qizil bo'lib turadi, o'shanaqa o'xshab qoldim. Xullas, tonalni kremim Elizabeth Arden New York deb yozilgan. Bunaqa. Tonalni krem juda ham yoqdi menga bu tonalni kremi. Juda ham yaxshi ekan, yaxshi pokrovat qiladi. Anaqada sponjikni bosib-bosib chiqish kerak. O'shanda chiroyli suriladi tonalni krem, mana ko'rib turibsizlar. Sponjikni yaxshilab bosib chiqsanglar, tonalni krem zo'r ko'rinadi, zo'r suriladi. Hattoki bu tonalni krem menga uncha yoqmadi. Ammo lekin mana shu primerlar surib, bazalar surib olganimga zo'r turdi. O'shandan keyin tilini tushundim demoqchimanda. Wet n Wild kompaniyasini konsileridan ko'zni tagiga bu faqat ko'zni tagini normallashtirib oqartirib beradi. Shu uchun suriladi. Endi ikkinchi rangi, bu rangi ochroq, bittasi to'qroq, bittasi ochroq bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, to'qroq va ochroq surdim. Ana endi mana yuzim normalni holatga keldi, normalni tonga keldi. Chiroyli bo'ldi demoqchiman. Endi NYX kompaniyasini pudrasidan ishlataman. Bu pudra translucent pudrasi, bunaqa nimalik pudra. Nima deydi? Rasipchi pudra demoqchiniqa. Rasipchi bo'ladi. Ana endi bronzer suramiz. Akkuratni surishimiz kerak. Juda ham akkuratni mana shunaqa qilib. Bronzerimni ko'rinishi bunaqa. Va matovi rangda. Bundan tashqari bronzer bilan qo'l bilan mamda siqib, kesichkani mamda qilib surib olamiz. Burunni ikki yoniga. O'zingiz effekt bo'lish kerak, burnimiz kichikroq
ko'rinishi uchun lablarni tagiga va pastki tomonga jakob surtmaymiz. Ozdan surtiladi. Jakob surtib olmaymiz. Chunki bizni ko'zimiz to'q bo'lgani uchun rangi tonni, yuzimizni tonini unaqangi darajada ko'paytirib yubormaymiz. Endi rumyani suramiz. Rumyanani mana nejni rangidan suraman. Va mana qilib kiyonda mana qilib surinadi. Endi highlighter bilan suramiz. Highlighterni shu rumyanani, bu rumyanani nomi Maybelline New Yorkni Master Blush'i. Mana shu bilan yonidagi highlighterni olib, bunday qilib sekin ozginadan juda ham bir marta olsanglar bo'ldi, kisichkaga yetadi. Juda ham nejniy qilib surish kerak bo'ladi, bilinmasligi kerak bo'ladi. Chalik darajada highlighter surganimiz shunaqa bo'lish kerak. Endi pomada bilan любой nomni qilib, buni rangi o'chib ketgan ustidagi nomini bilmayman. Shunaqa rangli pomada bo'lsa bo'ladi. Hozir tush suraman ko'zimga. Men bu Too Faced firmasini Better Than o'zingizlar davomini o'qib ola qolinglar. Aytgim kelmaydi shu so'zni, bilmayman. Kiprik oldim. Kiprik yopishtiradiganim mana bu kompaniyaniki, Kiss kompaniyasini Strip Lash Adhesive deb yozilgan aloe veraniki. Aloe verasi bor ichida, latex free degan. Umuman ko'zni achitmaydi, menga yoqdi. Mana qizlar, makiyajimiz nihoyasiga yetdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar, obязательно.
komentariy qoldiringlar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Mana obunachilarim, meni yaxshi ko'rgan erkatoy obunachilarim. Keyingi videolarimgacha ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Xayr.